Assalomu alaykum rasululloh. Yana kirishga muvaffaq bo'ldik. Assalomu alaykum rasululloh. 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 Mana jannat bog'ida mana shu yerda namoz o'qidik. Alhamdulillah. Ikki rakat nafl namozni o'qidik. Allohim, payg'ambarimiz nomidan masjid qilishni Allohim o'zini o'zi nasib aylagin. Yaratganga payg'ambarimiz nomidan masjid qilishni Allohim o'zini o'zi nasib aylagin. Payg'ambarimiz nomidan masjid qilishni Allohim o'zini o'zi nasib aylagin. Do'stlarim, ukalarim, yaqin insonlarim bilan birga yaratgan egam o'z ishini o'zi nasib aylagin. Assalomu alaykum rasululloh. Sizni nomingizdan masjid qilishni Allohim nasib aylasin. Assalomu alaykum nomingizdan masjid nasib aylagin. Sizni nomingizdan masjid qilishni Allohim o'zi nasib aylagin. Assalomu alaykum rasululloh. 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 Allohumma solli ala nabiyina Muhammad. Allohumma solli ala nabiyina Muhammad. Mana payg'ambarimiz haqida. Assalomu alaykum rasululloh. Sizga salomimizni olib keldik ummatimizdan, barcha tanish bilishlarimizdan, barcha ummatlar mana tanish bilishlarimizdan, siz ummatlar sizdan salomlarimizni olib keldik. Assalomu alaykum rasululloh. Assalomu alaykum rasululloh. Oila a'zolarimiz salomlarini olib keldim, ukalarim salomlarini olib keldim, singillarimni, jiyanlarimni, ammamlarni, do'stlarimni hammasini, yo'g'ida bu tanishlarimizni hammasini salomlarini olib keldik sizdan. Katta qo'rg'on ahlidan salomlarini olib keldik sizdan. Assalomu alaykum rasululloh. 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 Sizga salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum rasululloh. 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 Assalomu alaykum Abu Bakr Siddiq. Assalomu alaykum Abu Bakr Siddiq. Assalomu alaykum Abu Bakr Siddiq. Assalomu alaykum ya Umar ibn Xattob. Assalomu alaykum Umar ibn Xattob. Assalomu alaykum ya Umar ibn Xattob. Assalomu alaykum Umar ibn Xattob. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alloh kuch quvvat bersa yana kirishga harakat qilamiz. Inshaalloh nasib bo'lsa.